O'zbek musiqasi durdonalari. Assalomu alaykum muhtaram san'at shinavandalari. Ma'rifiy musiqiy dasturimiz efirda. Studiyada musiqashunos Zulfizar Karimova. Qadrli tinglovchilar, bugun biz mohir dirijorlar, O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artistlar Said Aliyev va Quvonch Usmonovning ijodiy faoliyat haqida hikoya qilamiz. Shuningdek, san'atkorlarning dirijorlik qilgan asarlaridan eshittiramiz. Dastlab ustoz san'atkor Said Aliyev haqida hikoyamizni boshlaymiz. Said Aliyev 1920-yili Buxoro shahrida xizmatchi oilasida tavallud topdi. 11 yoshidan boshlab Buxoro musiqa bilim yurtida ta'lim olib, 15 yoshida g'ijjak sinfi bo'yicha bitirdi. 1934-36-yillarda Buxoro musiqali drama teatrida g'ijjakchi sozanda sifatida ishladi. Said Aliyev 1936-yili Toshkentga kelib, 1944-yillargacha O'zbek davlat filarmoniyasi qoshidagi Ashulava raqs ansamblida, Tamaraxonim tuzgan ansamblida, xalq cholg'ulari orkestrida g'ijjakchi bo'lib faoliyat yuritadi va 1937-yili Moskvada o'tkazilgan O'zbekiston adabiyoti va san'ati dekadasida jamoa bilan ishtirok etadi. Ikkinchi jahon urushi davrida front konsert brigadasi a'zosi tarkibida qator harbiy qismlarda bo'lib, konsertlarda qatnashgan. Yoshligidan dirijor bo'lishni orzu qilgan Saidbek 1944-57-yillar davomida O'zbekiston davlat filarmoniyasi qoshidagi xalq cholg'ulari orkestrida dirijor sifatida ishlaydi. Shu orada dirijorlik bilimlarini va malakasini oshirish maqsadida 1948-yili u hozirgi O'zbekiston davlat konservatoriyasining opera simfonik dirijorligi bo'limida o'qiydi. Bu yerda Saidbek ajoyib inson, taniqli kompozitor va mashhur dirijor O'zbekiston xalq artisti Aleksey Fyodorovich Kozlovskiy sinfida tahsil olish baxtiga muyassar bo'ladi. Shu tariqa Said Aliyev 1953-yili konservatoriyani muvaffaqiyatli tugallaydi. ...1957-1976 yillar davomida o'zi ishlab turgan orkestrga, ya'ni keyinchalik To'xtasin Jalilov nomidagi xalq cholg'ulari orkestriga bosh dirijor va badiiy rahbar etib tayinlanadi. Shu yillar ichida orkestrni iste'dodli yoshlar bilan to'ldirish, dastur boyligini oshirish, tinglovchilarga konsertlar uyushtirish kabi ijodiy tashkiliy ishlarga e'tibor qaratadi. Orkestrning dasturidan O'zbekiston kompozitorlaridan Sobir Boboyev, Fattoh Nazarov, Aleksandr Berlinning uvertyuralari, Борис Гиенко ва Ғафур Қодировнинг сюиталари, Борис Зейдман, Совет Вариласнинг поэмалари, Иброхим Хамроевнинг чанг, Қашқар рубоби ва оркестр учун ёзган концертлари, Совет Вариласнинг чанг ва оркестр учун, Александр Берлиннинг ғижжак ва оркестр учун ёзган концертлари, Полат Холиқовнинг симфониеттаси ҳамда жаҳон ва замонавий композиторларининг машҳур йирик асарлари ўрин олади. Thank you.
Said Aliyev O'zbekiston va boshqa davlat kompozitorlarining asarlariga dirijorlik qilish bilan cheklanib qolmay, balki qator mumtoz xalq kuylarini Qashqar rubobi, g'ijjak, dutor, nay cholg'ulari uchun qayta ishlab, orkestrga moslashtirish bilan ham shug'ullanib, dasturni rang-barang qilishga va shu bilan birga kengaytirishga harakat qiladi. U rahbarlik qilgan orkestr 1959-yili Moskvada o'tkazilgan O'zbekiston adabiyoti va san'ati dekadasida katta muvaffaqiyat bilan ishtirok etadi. Shundan so'ng Aliyev jamoa bilan Ukraina, Moldova, Ozarbayjon, Boltiq bo'yi respublikalari, Tojikiston, Qozog'iston, Turkmaniston va yurtimizning barcha shaharlarida ijodiy safarda bo'lib, o'z mahoratini namoyish qiladi. Said Aliyev 1961-yili O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist faxriy unvoniga sazovor bo'ladi. U dirijorlik faoliyati bilan birga pedagoglik ishlarini ham olib borib, qator shogirdlar tayyorladi. 1951-yildan hozirgi O'zbekiston davlat konservatoriyasida, 1976-yildan o'sha paytdagi Toshkent madaniyat oqartuv texnikumida, 1980-yildan umrining oxirigacha o'sha paytdagi Abdulla Qodiriy nomidagi Toshkent davlat madaniyat institutida ustozlik qilib, yoshlarga dirijorlik sirlarini o'rgatishda xizmat qildi. Said Aliyev 1998-yili Toshkentda vafot etdi. San'atkorning shogirdlari hozirda yurtimizning turli orkestr jamoalarida faoliyat yuritmoqda. Uning dirijorlik qilgan asarlari esa radiomizning fonoteka xazinasida saqlanyapti. Endi O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Quvonch Usmonov haqida so'z yuritamiz. Asl ismi Sunnat bo'lgan Quvonch Usmonov 1934-yili 29-avgust oyida Toshkentda tavallud topdi. U 14 yoshida o'sha paytdagi Toshkent piyodalar bilim yurtidagi musiqa maktabiga o'qishga kirib, 2 yildan so'ng, ya'ni 16 yoshida Viktor Uspenskiy nomidagi maxsus musiqa maktab-internatida o'qidi. Bu yerda u 4 yil mobaynida truba cholg'usi bo'yicha ta'lim olib, 20 yoshida hozirgi O'zbekiston davlat konservatoriyasining orkestr cholg'ulari fakultetiga o'qishga kirdi. Dirijor bo'lishni orzu qilib, shu sohani puxta egallashga qat'iy qaror qilgan Quvonch, 1 yildan keyin konservatoriyaning opera simfonik dirijorligi bo'limiga kirib, 5 yil mobaynida O'zbekiston xalq artisti professor Muxtor Ashrafiy rahbarligida dirijorlik sirlarini mukammal o'rganadi. 1960-yili o'qishni tugatib, O'zbekiston davlat filarmoniyasi qoshidagi simfonik orkestrga dirijor bo'lib ishga kiradi. Bu yerda u jahon, rus va O'zbekiston kompozitorlarining asarlaridan qator konsertlarda ishtirok etadi. 1962-yili Quvonch Usmonov Muqimiy nomidagi musiqali teatrga dirijor lavozimiga ishga o'tadi. 1963-1968-yillarda bosh dirijor lavozimida ishlaydi. Teatrda ishlagan vaqtida qator spektakllarni sahnalashtirdi. Bular Jon qizlar, Farhod va Shirin, Malinovkada to'y, Ikki bilak uzuk, Momoyer asarlaridir.
Quvonch Usmonov 1963-yili Moskvada taniqli fransuz dirijori Igor Borisovich Markevich rahbarligida 1970-yili Sankt-Peterburgda Avstriya dirijori Gerbert von Karajan rahbarligida malakasini oshirib keldi. 1968-yili san'atkor O'zbek Davlat filarmoniyasining simfonik orkestriga dirijor sifatida ishga tayinlanadi. Bu yerda u chet el kompozitorlari bo'lmish: Ludwig van Beethoven, Wolfgang Amadei Mozart, Johann Sebastian Bach, Johannes Brahms, Bela Bartok, Benjamin Britten, rus kompozitorlaridan Pyotr Ilich Chaikovskiy, Sergey Rachmaninov, Aleksandr Glazunov, Modest Mussorgsky, Aleksandr Borodin, Igor Stravinsky, Dmitriy Shostakovich, Sergey Prokofiev, Georgi Sviridov, Alfred Schnittke, Rodion Shchedrin, Aram Khachaturyan, shuningdek o'zbek kompozitorlaridan Muxtor Ashrafiy, Aleksey Kozlovskiy, Ikrom Akbarov, Mirsodiq Tojiyev, Boris Zeydman, Mirxalil Mahmudov, Enmark Salihov, To'lqin Qurbonov, Feliks Yenov-Yenovskiy, Albert Malaxovlarning yirik asarlariga dirijorlik qildi. yildan boshlab umrining oxiriga qadar O'zbekiston Davlat konservatoriyasida pedagogik faoliyatini o'zlashtirib, qator dirijorlarni tarbiyaladi. San'atkorning shogirdlari orasida Miredov, G'ani To'laganov, Babayans, Yoqubjonov, Botir Rasulov, Anvar Ergashev, Eldor Azimov, Viktor Medzulyanov, Vladimir Neymer, Abduvahob Saxiyev va boshqalar bor. O'zbekiston musiqa san'ati rivojiga qo'shgan xizmatlari uchun Quvonch Usmonov 1969-yili O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist faxriy unvoniga sazovor bo'ldi. Qahramonimiz, mohir dirijor, musiqa bilimdoni Quvonch Usmonov 2017-yilning 31-may kunida vafot etdi. Quvonch Usmonov dirijor sifatida asarning uslubi, mazmuni va kompozitorlik texnikasini inobatga olib yondashar, mukammal ijro an'analarga bo'ysingan holda sozandalardan jiddiy mas'uliyat talab qilib, vazifasini a'lo darajada uddalagan dirijorlardan biri edi. San'atkor bu xislatlarni shogirdlari-yu o'zi dirijorlik qilgan orkestr sozandalariga yuqtirdi. Natijada u bilan hamkorlikda ishlagan san'atkorlar ijroning mukammal darajadagi havolasini o'zlashtirishdi va hozirga qadar Quvonch Usmonovning dirijorlik uslubini e'tirof etishadi. U kishi bilan kechgan repetitsiya jarayonlaridan tortib, konsert namoyishidagi qat'iy talablar orqali namoyish kunida yuzaga chiqqan ixlosmandlar e'tiboriga havola etish mas'uliyatini zavq bilan eslashadi. San'atkor umrining oxiriga qadar O'zbekiston Davlat konservatoriyasida pedagoglik va dirijorlik faoliyatini davom ettirgan holda malakaviy milliy kadrlarni tayyorlash jarayoniga o'zining munosib hissasini qo'shganligini alohida e'tirof etish zarur. Hozirda ustoz dirijor tarbiyalab yetishtirgan san'atkorlar dunyoning turli san'at dargohlarida o'zlarining mahoratlarini, xususan Muxtor Ashrafiy maktabi orqali Quvonch Usmonovning an'anasini davom ettirib kelishmoqda. Qadrli tinglovchilar, bugun biz mohir dirijor, fidoi ustoz, san'atkor, O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artistlar Said Aliyev va Quvonch Usmonovning ijodiy faoliyati haqida hikoya qilib, san'atkorlarning dirijorlik qilgan asarlaridan eshittirdik. Ma'naviy tarbiyaviy ahamiyatga ega san'at namunalari hamisha hamrohingiz bo'lsin. Omon bo'ling.